Joriy yil yurtimizda mahallani rivojlantirish va jamiyatni yuksaltirish yili deb e'lon qilindi. Bu jamiyat taraqqiyotida mahalla platformasining ahamiyati yuksak ekanini, endilikda mahalla yettiliklariga oilaviy ajrimlarni kamaytirish hamda infratuzilmani yaxshilash, shuningdek aholi daromadini oshirish borasida ulkan mas'uliyat yuklatganini anglatadi. Shu bois joylarda joriy yil rejasi asosida mahalla raislarining aholiga murojaatlari yetkazilmoqda. Prezident murojaatnomasida mahalla infratuzilmasini yaxshilash, aholiga qulay sharoitlarni yaratish, yig'inlarni ishsizlik, kambag'allikdan xoli hududga aylantirish, odamlarni daromadli mehnatga jalb qilish bo'yicha aniq tashabbuslar ilgari surilgan. Mahalla tinch va ahil bo'lsa, jamiyat tinch va hamjihat bo'ladi. Mahalla rivojlansa, butun mamlakat rivojlanadi. Davlatimiz rahbarining xalqqa murojaatnomasida keltirilgan bu iqtibos mahalla xalqning davlatga eng yaqin bo'g'ini bo'lib, u bugun yurtimizda olib borilayotgan islohotlarning markazi ekani va ularning rahbari sifatida mahalla yettiligi tashkil etilganini ta'kidlagan edi. Bugun joylarda mahalla raisining aholiga murojaatnomasida aynan shu jihatlarga e'tibor qaratilmoqda. Baxmal tumanining Do'stlik mahallasi yettiligining aholiga murojaatnomasida hududning joylashgan o'rni, aholi daromadining driver shakli, yoshlar tarbiyasi, xavfsizlik kabi barcha jarayonlar hududni rivojlantiruvchi yo'l xaritasiga kiritilganini, bu borada yosh ulug'larning barcha yo'nalishlarda namuna va o'rnak bo'lishi zarur shartlarda e'tiborga olindi. Bu murojaatnomada keltirilgan asosiy jihatlardan biri mahalla tizimining qanday ishlarni amalga oshirish kerakligi, mahalla tizimini qanday rivojlantirish kerakligini, kelajakda o'z hayotida buni qo'llash kerak. Eng asosan zamonda kelajagi yoshlarga bog'liq. Shuning uchun yoshlarga berilayotgan tarbiya, ularning mana shu qilayotgan ishlari, ularning bilimli, salohiyatli, kasb egasi va o'zlarining sharoitlarini yaratishi uchun ularga imkon darajasida biz imkoniyat yaratishimiz kerak. Xuddi shunday mas'ullar murojaati Paxtakor tumanining Toshkent mahallasida ham keng qamrovda tashkil etildi. Mahallada amalga oshirilgan namunali ishlar e'tirof etilib, kelgusi vazifalar belgilab olindi. Faollarning taklif va tashabbuslari bu borada hamjihatlikka xizmat qildi deyish mumkin. Jamiyat hayot va mamlakat taqdiriga daxldor bu jarayonlarda mahalla yettiligi vakillari, mahalladagi faollar, ziyolilar, nuroniylardan o'ta muhim va mas'uliyatli vazifalar talab etiladi. Buni to'g'ri anglagan holda, yangicha tamoyillar asosida ishlash yo'lga qo'yilsa, odamlarning faolligi sezilsa, har qanday marra zabt etiladi. Bu o'z navbatida yurt taraqqiyotiga ham munosib hissa bo'lib qo'shiladi.